Assalomu alaykum aziz obunachilarim, xush kelibsizlar. Bugungi mavzuyimiz ajrim deb nomlanadi. Hozirgi kunga kelib ajrimlar soni juda ham ko'paymoqda. Ayniqsa yosh kelin kuyovlar bir-birini tushunmasdan bir oyda, ikki oyda to'ydan keyin ham ajrashish vaziyatiga duch kelishyapti. Bunda ayollar o'sha qizlar ota-onasini ayblaydi, o'g'il bolalar esa adasini ayblaydi. Lekin shu yosh kelin kuyovlar turmushga chiqishdan oldin bir-birini tushunib, bir-biri bilan munosabatini to'g'rilab, kelishib olib, tushunib turmush qurish kerak deb o'ylayman. Lekin siz agar ajrim holatiga kelgan bo'lsangiz, ajrashish juda ham oson. Agar sizning farzandingiz bo'lsa, bu sizning farzandingizning hayotida ham takrorlanishi mumkin ajrim holati. Shuning uchun ajrashishdan oldin 7 o'lchab 1 kes degan maqol bor. Buni yaxshilab o'ylab, o'tirib, gaplashib, aql ketganda, jahl chiqqanda aql ketadi degan maqol bor. Jahlimizni qo'yib yuborib, toza aqlda, xotirjam mulohaza qilib ko'rishimiz kerak. Ajrashsam menga nima foydasi bor? Deb yozing. 10 ta yozing. Sizga foyda tarafini va ajrashmasam nima foyda tarafi bor? Buni ham 10 ta yozing ustun qilib va o'zingiz ko'rib chiqasiz. Qaysi biri ko'pligini va ajrashmasam nima yaxshi tarafi bor? Buni ham yozib chiqasiz. Bu ajrashish, ajrashmaslik bu sizga havola. Ajrashib boshqa insonga turmushga chiqsangiz ham, sizning hayotingiz yana takrorlanadi. Yana agar o'sha yaxshi yigit bo'lsa, oldingiz ichga ichadigan, uradigan bo'lib chiqqan bo'lsa, ikkinchi turmushga chiqdingiz. Bu ikkinchi turmush o'rtog'ingiz ichmasa ham, urmasa ham, lekin yillar davomida 3-4 yildan keyin shu turmush o'rtog'ingiz albatta uradigan va so'kadigan bo'lib qoladi. Nimaga? Chunki bu sizda ayol kishini ong ostida yoziladi. O'sha programma bo'ladi-da. Shu erkakni ham, ikkinchi erkakni ham, uchinchi marta turmushga chiqsangiz, uchinchi erkakni ham xuddi shunaqa erkakka aylantirib qo'yasiz. Buning uchun ilm oling, o'zingiz ustingizda ishlang va specialist, ya'ni psixologlarga murojaat qiling, Saba Darmon klinikasiga murojaat qiling. Albatta, savollaringizga javob beraman va ajrim mavzusida yana ko'p-ko'p javoblar mavzular olib boramiz.